Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar. Bugungi reklamamiz imkon qurilishga bag'ishlanadi. Imkon qurilishda ko'p narsalar aksiyaga tushgan ekan. Hamma narsa arzonchilik. Shularni bir qator Asadbek jo'ram bilan обзор etamiz. Ketdik onda. Operator yo'q. Pastaklardan boshlab hozirgi sezoni berib kunlari ish qilib. Sezon bo'ldi. 30 000 so'mligi bor, buni kuzovi sal kichkinaroq, kuzovi yuqorirog'i bor, 450 000 so'm. Ballonlari qo'shib bergan. Молодец, arzonlab turgan deyarli. Mana o'tqatonlarni muncha so'm bu Faysal firmasiniki. Ha, Faysalniki ustidan sanasang 2 million so'm. Bunun nesini ham aytib o'tib ketdi. Quruq o't chiqarama, den chiqarama ya. Bu universal mi? Universal drobetki. Ustidan mana buni olib tashlasa, o'tdan solaveradi. Den ham ketaveramami? Dendi solajak bo'lsang, mana bir chelak quyib beradi, dendi ochib solaveradi. Молодец. Buni qanday xil Bu quruq o't chiqaradi. He, g'ovish makka mana ketaveradi, ha? Buni ham boshqacha bu. Bundan ham den, ham o't chiqaradi. Aha. Baholarni aytib o'tibsizlar. Baholari mana 2 million so'm, mana 2 million 500 000 so'm. Aha. Bu yandan bunday nisi bo'ladi. Ha. Qo'yilib, bu yoqdan o't solinadi, bu yoqdan den solinadi. Qanaqa o'ng'aylisini. Men buni hayron bo'lib turibman. Buni bu dim zo'r narsa ekanda bu bunaqa qarab. Endi mana uchinchi sezon kelganga Makka yarmani tag'in qur yarmonchi mashinaga murojaat qiling. He, bu onda yarmi etib satsang ham bo'ladi buni, ha? Ha. Jo'janing sezoni, hurmatli kuzatuvchilar, aslida jo'jalarga nelarga denlar mut bo'ladi. Yarmalab beraverasizlar, ovushqanni sotasizlar. Bular ham baribir, ha, ana ikkinchi tomondan bular, ha? Mana u aytdingiz. He. Nega o'tni qo'yamiz, o'zi tortib chiqarib ketadi. Ham buni ustidan dam solsa bo'ladi. O yaxshi. Bunun bahasini aytinglarmi hozir? Bergin. Buning bahasini aytib bersangiz. Buning bahasi 2 million 900 000 so'm. Yaxshi, молодец. 2 million 900. Buni ya ikkinchi baribir, ha, bular. Barining обмотка lari mis. Asadbek, buni qo'y. Aksiyaga tushgan narsalarni aytib bergan. Arzonroq. Nu narsang bor, ayt. Mana ko'k setkalar bor-ku, soya setkalarning sezoni kelyapti. Bu soya setkalar bultur ham bir yil ham kvadrati 5000 so'm edi. Endi bu yil aksiya bo'lyapti, ana shu narsa kvadrati 4000 so'mdan hisoblanadi. Zo'r deyli bu. Eni 6 metrlik, 4 metrlik, 3 metrlik, 2 metrliklari bor eni. Xuddi bu yarim sezoni xudo xohlasa chetdagilar nega nega soyada ana shular ketadi endi arzon vaqtda olib qolsanglar ko'tarilib ketadi hafta 10 kun Oh, 5 kunga. Xudo xohlasa ko'tarilmaydi bu narsadan. Soni ko'p. Ne soni ko'p bor? Oh. Aksiya ko'p ber. Mana стояшка ga nega клёнка lar bor mana. Qora клёнка, oq клёнка. Стояшка larning tiyna клёнка qo'yib ishlasa yaxshi bo'ladi. Undan boshqa mana Polvon degan. Hamma narsasi zo'r sifatli deydi. Arzon deydi. Baholarini bilan bir tanishtiring, bolgarkini ayt. Bolgarka mollar 730 000 so'm. 230lik. Oh. Undan so'ng 180lik bor, 525 000 so'm. 6 oy garantiyasi bor bu yerda. 125liklar bor, 425 000. Ko'proq esa dastlabki ichinde. Aytaver. Mata. Polvonning ko'p narsalari bor. Уровень lari bor mana. Ulkan kichik razmerda har turli уровень lar. Plastik turba kesadigan qaychilari, шестигранник ключ lar, bunday ключ lari bor. Qanaltir qaychilar, отвёртка, gupsi, steplerlar, arzoni, qimmati. Uni arzonlari ham zo'r ishlaydi ekan, o'zlarimiz ishlatib ko'rdik. 38 000 so'm, biroq yaxshi, sifatli, buzilmaydi, hech отказ etmaydi. Сверла lar, ruletka metrlar, фум lentalari, Nima narsa bor? алмазный disklari, qaychilar, bog'bon qaychi, archa qaychi, pichoqlar, Buni ne pichoqning har turlari bor. Bu dim zo'r ekan, mata pilami? Qo'lini kesib ketmasin. Bu bog'bonlar uchun электрический pichoqda bu. Ha. Batareya bilan ishlaydi. O'tin Steplari po'tindan bor. kesaverasan buni. Bahasi? 8 000. Oo, yaxshi, yomon emas. Garantiyasi bor narsa bo'lgani uchun sal bahosi shunday. Garantiyalar ham bormi buni? Ha. O. Polvonning bor narsasining garantiyasi bor. Hop, отрезный disklar bolgarkaning. Nasoslar bor mana. Derilagichlar keldi mana. Qovun, povun, boshqa narsalar derilash uchun to'qli bular 385 ming so'm. Bular ham garantiyasi bor. Ha, akkumulyatorlar, ha? Akkumulyator bor. O, bunday qo'l bilan Akkumulyatorga bosib zaryadka qiynalmaysan. Qo'yiladi. 4-5 gektar qovunni derilab yurgan odamlar ham bor ekan. Ya mana nasosning sezoni kelibdi. Shuni aytaman, odamlarga dim kerak bu. Ha, nasos mana suvga tashlab qo'yadigan nasoslardan 150lik eng ulkan razmeri 1 million 800 ming so'm, 855 mi? 100ligi, 76ligi rukablari bor buning. So'ng bunday xilisi benzinli xilisi bor. 76lik. Polvonniki bari. Ariston nasoslar bor, kontaktli nasoslarimizda. Бесшумный. Polvonni. Бесшумный da bor, unday emas xilisi da bor, oddiyroqlari, arzonroqlari. Utuklar bor ekan mana. Benzopilalari bor. Santexnik utuklari bor. Kir mashinaning filtrlari, Ariston filtrlar, suv filtrlarida. Bu narsalarni ko'rib usta bo'lib ketgim keladi, ha? Undan so'ng bunday batareyalar bor mana. Лазерный уровень ning batareyasi, шуруповёрт ning batareyalari, zaryadchiklari. Polvonning Aristonlari da bor, vakuum bachoklari bor. 30, 50, 80 litrlik akkumulyatorlar, yengil mashinaning akkumulyatorlari, stremyanka zangilar. Ko'p narsa do'kuylarmi? Mashinnikimi? Освежитель ular. Bular mashinga tegishli, mashinga taalluqli narsalar bari bular, aksessuarlari. Trяпка, magnitofon, kolonka. Buni zo'r ekan. Ana shuncha so'ng bog'bonlar uchun yomon ketadi-da bu. Buning har turli baqadag'ilari bor. Bular заводской xillari, so'ng usta yasagan, qo'lda yasalgan xillari da bor. Balandga chiqib ko'r, потолок ka qo'ling yetami? Yetadi qo'lning. Tinturlab qo'yadi. Men ham birovni olaman shundan. Yani osti kafel tayg'oq yerda qiymildamay turibdi rezinka. Mahkamlar shuncha. Mana. Потолок 3 metrdan ziyodroq. Bundan ham uzunsi bor ekan, ha? Uzuni bor, ha, dim uzunlar da bor mana. Ha, dim kaltalar da bor kichkina. Mana mashinaning hamma запчасть lari bor mana. Bir mashina terib ketib chiqsa-da bo'ladi bu yerdan. Mashina запчасть lari endi birin-birin aytib o'tirsak ko'p bo'lib ketadi. Ko'p bo'lib ketadi. Основной shu o'zlarimizdan chiqadigan Daewoo, Chevrolet mashinalarning запчасть lari bor. Bikodan Cobalt, qanday mashinagacha bor? Gentra, Spark, Nexia 3, Hammasida bormi? Matiz, Tico, Aptollar mana, ha, Lacetti. toza sifatli. Aptollarning har turidan bor. Traktorga eksportning gidromaslari bor. Zo'r, ha bu. May almashtirsa mana mashinalarning maylari bor har turli. Har turli Yem brendlar. bor, petrol bor. So'ng mana Black Gold degan yeni keldi, Aptol Evrika degan. Ha. Sifati tim zo'r, ha? Toza brend. Sifatida ishlab chiqarilgan 10 ming bir oy haydovga garantiya. Arzon ham ekan, ha? Toza brenddagi Aptollar keldi. 295 ming so'm 4 litri. So'ng mana sintetik pul bor. Lotus sintetik 530 bor. Aptolning litri xullasi eng arzon Aptoldan eng premium yaxshi Aptollarga litri 100 ming so'mdan ziyod Aptollar ham bor. 15 ming so'mdan boshlab. Коробка maylar, Filtrlar, воздух filtr, масляный filtr. Ishqilib 100% narsasi bor mashinaga taalluqli. Ha, undan tashqari mana бензопила, мотопила larning запчасть lari deyarli bari запчасть i mana shu yerdan teri bosa bo'g'iday запчасть lari bor. O'tkir Rami, pami hamma yeri. Xalqimizga eng kerak narsaning запчасть lari bor. Mana to'qli mottoning hamma narsasi ketgan. To'qli mototsiklning запчасть lari Akkumulyatorlar ham bormi bu? Bor. Har turlisi bor. Mini skuterlarga. Skuterning ham akkumulyatori запчасть lari bor. Покрышки, kamerlari, disklari. Ha, mana skuterniki ham mana kichkina. Ava. Bahasi 350 ming so'm kelishtirib beramiz. Oo, yaxshi va ulu Qaytmoq mototsiklnikini ham mana Bularning mana 58ligi bu 780 ming so'm. Bundan so'ng 86lik degani bor, dim kuchli. 58. 830 ming so'm. 58, 65, 86. 65liklar ham bor. Skuterniki. Reduktor, peduktor, miya, siya bari bor ekan, ha? Ko'pincha buziladigan yerlari mana reduktor. Krellar bor. Skuter krellar sinib qolganlar uchun. Yaxshi, bari narsa. Zo'r. Buyog'i mana mынандай narsalar bor so'ng mana. Ya dekormi bu? Ova, самоклеющий dekor deydi. O'zida клей o'zida. Buning самоклеющий emas, qattiq PVC dekorlardan ham ko'rsatamiz hozir. Vaqt bo'lsa. Ya aksiyaga tushgan nelarni ko'rsating. Aksiya kerak. Aksiyaga tushgan shuning PVC dekorlari aksiyaga tushdi. Arzonlar. Undan so'ng yana sirtda ko'rsatgan nelarimiz, soya setkalarimiz aksiyaga tushdi. Bu zo'r. Mынау o'zlarimizning burungi Planeta, Minski shunday mototsikllarning запчастлari. Bulardan ham ko'p narsalar bor. Allohni ber. Ha. Mayda chuydalar ko'p, filtrlar, mana nasosning uchlari, kamerlar. Ha, bular bolgarka shunga taalluqli narsalar. Kemperning simlari, Ko'p ekan deyapman. Kraskalarning, ballonchik kraskalarning ham har turi, velli запчастlar. Mana Pakish zo'r narsa, kameralari. suvatchilar uchun bet kuydirmaydi. Shitokning zo'r xilisi mana. Ochkisi bor uni. Ochkisida bor ekan. Pulida arzon 15 ming so'm. O. Elektrodlar, Yaxshi. ha, telefon зарядчик, наушник, shunga o'xshagan mayda ichida telefonning aksessuarlari bor. Undan so'ng Wi-Fi'ga taalluqli narsalar bor, televizorga, mana smart box degan mana narsalarni ko'p odam biladi, birovlar Oddiy bilmaydi. televizorlar internetga netib beradi, ha? Ha, Wi-Fi bor bo'lsa, internetga ulanib ketaveradi. Buni terazalarning batareyasimi bu? Ne bu? Terazi batareyalari bor. Ha, ana shu kerak. Ko'p odam so'raydi-da buni. Ha, Terazisi bor. terazi batareyalar. Светильник lar. Mana bu shlanklar. Shlanki, Turidan bor. Razmeri. shlankining har turlisidan bor. Ulkan razmer, kichkina razmer, chelaklar. Chelaklar mana. Chelakning har turlisi, водоэмиссионный. Buna kraskalar mana. Kraskaning ulkan kichisi, rangining har turidan bor. So'ng yangilik mana kraskalarda, mana kraskalar Oscar degan. Is chiqmaydigan kraska. Oscarning is chiqadiganlar ham bor. Buni umuman is chiqmaydi ekan. Ha, eshik aynani ochib 3-4 kun qo'ymaysan ham. Водоэмиссионный ga Qilganda o'xshaydi, biroq o'tiraversan, o arg'i kraskaday effekti, arg'i масляный kraskaday. Bahasi necha so'm bular? Bahasi 93 ming. Ham arzon ekan, ha? O. 2,6 kilo. Buni мех, болт, саморез buyog'ida mana buni ko'rsatmay o'tib ketibmiz. Hamma narsasi bor. Gupsi, qaychi, poychi. Bu yoqda da mana. Instrumentlar bular. Ustalarga, usta bo'lmasa-da uyga, xo'jalikqa kerak narsalar. Arzon, qimmat har turli instrumentlar bor. Endi birim-birim bahosini aytib o'tirish uchun ko'p vaqt ketib Ko'p qoladi. vaqt ketadi. Bu yo'q narsaning o'zi yo'q bu yerda bo'lgani. Faqat hamma narsa bor. Bo'lgan. Aristonning kichkinalarida bor mana 10 litrlikdan boshlanadi Aristonlar. Masalan, uyning anag'inda кухня, баня lar bir chetinde, умывальник uyga kirish bir yoqda bo'lsa, issiq suvni kutib ko'p vaqt qolib ketadi, ko'p suv zoya bo'ladi. Ya'ni shu умывальник ning yonidan qo'yaman desa, ana shunday kichkina Aristonlar bor, 10 litrlik, 15 litrlik har turli. Hamma narsasi bor To'g'rida ekan. Ekonomik. Hipaning ko'p narsalari bor buni ham. Nasoslari, сварка lari, instrumentlar. Qirqamiz bu. Pauz.